Assalomu alaykum. Bu g'alaba butun O'zbekistonimizni g'alabasi, butun O'zbekistonimizni xursandchiligi. Gerald Menchetga keladigan bo'lsa, uni bizga juda qulay raqib. Xudo xolasa, u ham bu oldingi raqiblariga o'xshab, xudo xolasa birinchi raunddan o'tkazmaymiz, xudo xolasa. Hozircha u tasdiqlangan yo'q, lekin iyun oyida bo'lsa ham bo'laveradi. Bizga orada bir 2-3 oy vaqtimiz bo'lar ekan tayyorgarlikka. Endi u hali tasdiqlangan yo'q. Hozir kelib xursandchilikda sizni bu bayramda o'tkazib olaylik, qolgani bo'laveradi. Qo'ldan kelgancha nima bo'lsa, bilmadim. Bittanisi uy joy sharoit, u yerda sal qiyinroqda. Unaqa sharoit qilib bermasangiz, sportsmenga qiyinroq bo'ladi. Bu yerda yashash O'zbekistonda emas, hamma narsani to'lab qo'yish kerak, to'lamasangiz chiqarib buna qiladi. O'shaning uchun biz qo'ldan kelgancha moliyaviy, ma'naviy yordam qilyapmiz. Ular mana bayroqni ko'tarib, bizning yutug'imiz mana shu, O'zbekistonni yutug'i mana shu. Endi shunaqa niyatlar bor. O'zimizni O'zbekistonimiz bayroqni ko'taraylik. Shu bizning sportchilarimiz, o'zbek o'g'lonlari butun dunyoga mana hozir bu rezultatlar bo'lmagan hali. Endi xudo xolasa mana Nursultondan keyin yana ko'p yoshlarimiz chiqib, O'zbekistonni uje amerikaliklar kecha arenaga hammasi Nursulton deb baqiradi-da. Endi O'zbekiston kimligini hamma bilyapti, dunyo bilyapti. Bizani maqsadimiz shu. Xudo xolasa Firdavs Hasanov 24 mayda title ga urushadi, nima? Belt ga urushadi, title ga urushadi. Undan keyin xudo xolasa u ham kontraktga xudo xolasa tayyor, u ham UFC ga chiqadi. Mana Nursulton boshidan o'ziga ishonib shu UFC ga chiqaman dedi. Shu murabbiylari bilan, Bezot jiyani bilan, ota-onasining duosi bilan mana xudo xolasa Amerikada UFC'da uğraşıyordu. Ben ikinci cengini hem müddetten aldım yuttu. Daha halası şu kemerde olamaz niyet. Şimdi Ancan'da yana da bir kötenin kafiyatı kitap alışsa gereği mi Hristler? Daha halası Ancan'da Nursultan'da fanat köp. Daha halası hakimimiz hem cüde yaş görüldü. Hem Aralacan senatını, SSS'ını reisi Ancan oluyor, hakimi buladı. Daha halası bayram kılıp kitap alamız Ancan'da. Nima qilay, o gapiraymi siz? Tabriklaymiz aka. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar akalar? Rahmat. O'zbekistonga qaytib keldingiz. Taassurotlar endi zo'r, xudoga shukr, UFC'da ikkinchi bo'y. Ikkovi ham yaxshi tugadi. Rahmat hammaga, shu qo'llab-quvvatlab turgan. Gerald Merchantga chaqiruv tashlandi. Undan tashqari yana boshqa UFC jangchilarga ham istaqangiz bormi? Endi UFC'damiz. O vesimizda qaysi birini bersa shunga. Endi oxirgi bo'yda u ham yutdi. Men ham yutdim. Shuning uchun vizit tashladim. Agar yutqizgan bo'lganda unga vizit tashlamagan bo'lardim. U ham hozir pobedniy seriyaga kirdi. Shuning uchun vizit tashladim. Keyin agar bitta bo'y shu bo'yda berishsa, agar urushsam, keyin 77 ga tushaman.
Endi agar buni bermasa ham boshqa bilan kim bilandir urushib bitta pastga tushish niyati bor. To'g'rimi? Hozir nima sabab aynan vazningizni o'zgartirishingiz? Vaznim meni vesim o'zi yurishim 88-90 kilo yuradi. Bir kunda g'anat qilaman. Kecha men oxirgi bo'lgan bir kunda vesga g'anat qildim. Shuning uchun bo'y paytda sal qiyin bo'ladi-da ves. Shu 77 ga tashlasam 77 da ertasi kuni ves yaxshi ves olaman. I bo'y bastlari ham hammasi kichkina 77 lar. Top 15 ga kirmadingiz, lekin bu g'alaba orqali keyingi jangdagi g'alaba top 15 ga olib kirish mumkinmi siz reytingda? Yo, reytingdagi bolalar bilan urushsa keyin kiradi-da. U reytingda hozir endi ikkita birinchi urushgandan keyin siraz reytingimga bo'y bermaydi. Hozir mana endi ikkinchi bo'yda ikkovi ham main karta bo'ldi, dasrochniy bo'ldi. Xudo xolasa bundan keyingisi berib qolishi mumkin. Hali to'shni bilaman. O'zbekistondagi rejalar bilan ham o'rtoqlashsangiz. O'zbekistonda endi keldik, xudo xolasa ko'ramiz nasib. Vaziyatga qaraymiz, xudo xolasa. Raqibingiz haqida ham ikki og'iz fikringiz aytdi. G'alaba jang, texnika, taktikalar haqida. Sizga nima noqulaylik tug'dirdi bu bilan jangda? Men ozgina 1-2 marta klinchga kirganda sal vesida problema bo'ldi, ata stoykada problema bo'lmadi. Ves sal og'irligini sezdim shu. Ko'ziga beixtiyor qo'lingiz kirdimi yo shu joyda ko'ziga bu chap ko'ziga qo'lim tegdi, o'ng ko'zini ushlab o'zi videosi chiqdi. Keyin yetta ko'ziga agar qo'lim kirgan bo'lganda ham men menga emas to'xtatish sudga o'zi har bitta bo'ydan oldin kirib turib tanishtiradi qonun qoidalarida. Men to'xtama demaganimcha to'xtama deydi. Dabivaniya bo'lgan joyda ham agar men to'xtatmaganimcha to'xtama deydi. Hushdan ketsa ham deydi. Etta meni xatoyim emas, uni xatosi. Etta o'rtada referi bor. Agar noto'g'ri bo'lgan bo'lganda, shu yerda siraz no contest bo'lardi bu. Qaysidir ma'noda buni PR deb aytish mumkin. Qanday? Именно o'zini PR qilish yoki bias ilmi. O'zi agar bo'yni yaxshi sekinlashtirgan kadrda ko'rilsa, menimcha men o'zim o'rtada turib bitta ko'ziga aperkot tegan, ko'zini ushab-ushab o'zi ketgan edi orqaga 2 marta. Yanash ko'zini ushadi. Menimcha udardan bo'lgan. Bunaqa narsa bo'lmagan. Ifoda Pony O'zbekov hozir bu bo'yimiz ham shu tomonda bo'lgan edi. Hozir keyingisi 1-iyun kuni Nyu-Yorkda bo'ladi. Namerno turnir bo'ladi, 302 bo'ladi. Shunga hozir so'radim endi. Yo, bugun ertangi bo'y berib qoladi. Saperniga ham beradi. Ertangi dedi, menga shunaqa deyshtdi. Xudo xolasa plan shu, agar endi undan ham bestram atsam Abu Dhabi durish niyat bor, Saudiyada. 22-chi kuni, xudo xolasa. Keyin ko'pchilikka anu gap ham tarix qiziq bo'ladi, shunday aytib o'ring, tizza bo'yi yebichar degan. Tizza bo'yi yebichar u. Biz endi uyda Amerikada Samarqandlik bolalar bilan turaman, polni, anjonli yo'q, faqat o'zimiz. Har kuni endi bir tug'ilgan kun bo'lsa, yo yaxshi yebich ovqat yebichiladi. Keyin endi 10 kishi bo'lsa, 10 ta odamda ismini aytmadim. Har bittasini aytmasdan tizza bo'yi yebichar dedim, hammasi tushunib oldi, shu yerda hammasi bitta joyda o'tirgan edi. O'zingiz tushundingizmi, yangi termin yuzaga keltirgan. O'zi shunaqa bo'lib ketdi, keyin bildim-da men uni. Shunaqa. Katta rahmat. Rahmat shunchalik bizni hurmat qilsalar, Xudoga shukr. Biz ayasi bilan uyda nima qilib ko'rmadik, keyin o'yin tugagandan keyin ko'rdik. Jangni o'zingiz ko'rmadingiz? Yo'q, uni ko'rmadik. Jangdan oldin lekin duo berdi. Ha, duo berib, duo qilib kechasi bilan ayasi bilan hammamiz uydagilar bilan duo qildik. Xudoga shukr, niyatiga yetdi. Lekin oldingi janglarni ko'rardingiz-da, bunisi nima ko'rmadingiz? O'zimiz O'zbekistonda bo'lgan jangni hammasini ko'rardim. Endi yaldi, ikkisini ham ko'rganim yo'q. Yutishdan keyin nima qilaman? O'zingiz Xudoga shukr, yutishga ishonamiz, endi jinday nima bo'lar ekan-da? Havatı bular ki. Bu cengi yoktunuzdur. Şans bulan cengi galiba kazandı. Hakiki şans bulan galiba kazandı. Unca munçası onda kal nimak vermeydi. Kulağa gel şükür bana. Özü bol gelsiz. Özbekistan çekici oydu. Çıkışlar etti Amerika'ya. Onası bunası çıkıp alıp palancı etten çıktı bu dedi. Nasıl bu? Kulağa gel şükür. Özü kışlardı köy gelsin. Burada köyme gelmesin. Doğru mu ki? Aşıdan çıkıyor bana. Mehnat qilib, Xudoga shukr. Hozir Nusulton harakat qilyapti, Mashab jonni ham o'sha UFC'ga olib kirish kerak. Xudo xolasa unga ham endi duo qilamiz, Xudo xolasa bu o'g'limizni ham shaqa jo'natamiz, Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xolasiz ham bersa, deb turib turasiz. Siz ham jangni ko'rdingizmi?
Men ko'rmayman. Bitta duo qilib o'taraman Xudodan so'rab, Xudodan so'rab, Xudo xolasa. Xudoga shukr. Men hech ham ko'ra olmayman. Faqat duo qilaman xolos. Xudodan so'rayman, duo qilaman. Allohga shukr, xursandman. Ilohim Alloh yuzini yorug' qilganiga xursandman. Hamisha yuzini yorug' qilsin, hammasini ham, hammalaringizni ham. Alloh o'zi panohida asrasin, xursandman. Sen ham yaxshi. Lekin bu safar asanaqa hayajonim nima bo'ldim bu safar. Har safar ko'rmasam ham unchalik hayajonlanmasdim. Bu safar qandaydir nima bo'ldim bilmayman. O'zi onalar baribir bolasiga doim ha baribir bunaqa jang bir kun vest tashayotgan ko'rib qoldim bir kun buni. Ashani ko'rib keyin anaqa bo'lib ketdim rosa. Xavotirlanib ketdim. Yo'q, Allohga shukr, keyin bir pasta telefon qilib sog'lig'ini bildim. Xudoga shukr. Hozir mashinani olib kirish niyati bordi. Xursand bo'ldim. Uni akasining yonidaligiga xursandman. Billa ikkalasi billa bo'lganiga xursandman. O'zi qarshi edim. Ikkovga ham qarshi edim. Lekin endi xursandman. Ustozlariga rahmat. Nodir akasiga ham, Bekzodga ham hamisha sog' bo'lishsin, bolalarining baxtini, kamolini ko'rsin ilohim. Bu bolam ham bolalari bilan qo'sha qarishib, uni bo'lsa bo'zidan ko'payishursin hammasi. Chempiondu bo endi bundan beri chempiondu bolalar chempion bo'ladi xudo xolasa. Sekin sekin. Bor. Men aytdim, yetmaydi degan. Bor, mana bunga qara.